Assalomu alaykum barcha biz kuzatib borayotganlar hamda hurmatli obunachilar. Mana qo'chqor boqaman deganlar yo'q, xudo xohlasa mana bir-biridan go'zal, chiroyli qo'chqorlarimiz kelgan, mana 9 ta. Xudo xohlasa Qurbon hayitgacha boqaman desalaring chiroyli qo'ylar bo'ladi. Hozir mana shu turishiga ham xudo xohlasa bitta chiroyli ehsonlarni o'tkazaveradi mana shu qo'ylar. Kimga qiziq bo'lsa ekranga raqamlar yozib qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Xohlovchilar adreslar aytib o'tamiz. Farg'ona viloyat, Toshloq tuman, Dev Tekstil yonida. Kelishlaring ham mumkin mana qo'chqor. Bo'ylarini ham qaranglar. Yemda turgan narsalar mana. Bir-biridan chiroyli mana. Bemalol ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib, ma'lumotlarni olsalaring bo'laveradi. Bizni kuzatishda davom etinglar hamda obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunday yangiliklar ko'rib borasizlar, Xudo xohlasa.